assalomu alaykum azizlar qalaysizlar yaxshimisizlar charchamayapsizlarmi ana biz ham charchamayapmiz mayli rahmat salomat bo'linglar deydiku demak Demek 16. paragrafga keldik ke qaysi uzoqo fizika toplam bo'yicha demak uzoq fizika to'plamni bir chetga qo'yamizda mavzuni o'tamiz undan oldin nima derdik har doimgidek h youtubed ko'rayotganlar video ma'lumotlarga qaranglar o'sha yerda telegram kanalimiz guruhimiz ko'rsatilgan telegram kanalimizga o'tsanglar mana shu videolarni yuklab oladigan formatini tashlab qo'yganmiz yuklab olishlaringiz mumkin telegram guruhimizda esa yana sizda bundan boshqa chiqmagan masalalar bo'ladiku o'shalarni maslahatlashsak bo'ladi imkon qadar albatta hammasiga ulgurolmaligmiz mumkin boshqa birovlar ham o'rgatib yuborishi mumkin bizdan tashqarida mayli demak faqat telegramda ko'rayotganlar xafa bo'lyapman man youtubeda haliy yam kammiz telegramda u ketib qolyapmiz qaranglar youtubeda o'n mingta bo'lib qoldik a to'qqiz ming ikki yuzta kan mayli o'tinglar youtubega ham mayli boshladik demak kristall jismlarning erishi va qotishi ekan mayli erishi nima qotishi nima erish va qotishning solishtirma issiqligi debdi ha solishtirma issiqlik ha to'ppa to'g'ri demak ana shu mavzularni bugun ochib beramiz nima ekan o'zi u o'shalarni gaplashamiz birinchi boshlaylik mana bu narsadan solishtirma erish issiqligi deb yozinglar birinchi o'shani tushuntirib bersam keyin sizlarga juda judayam ko'p narsani tushuntirgan bo'lamanda solishtirma erish issiqligi yozinglar solishtirma erish issiqligi lambda harfi bilan belgilanadi mana buni chiroyli qilib yozmoqchi bo'lganlar mana bunaqa qilib yozasizlar m bunday qilasizlarda bunday qilib qo'yasizlarda xullas o'shani yozib olasizlar, bo'ldi demak biza mana shunday ketaveramiz mana. bo'ldi ikkita tayoqcha demak lambda birligi joul taqsim kilogram ekan tarifini yozamiz tarifini yozing qaynash i nimaga qaynash erish haroratida turgan erish haroratida turgan bir birlik moddani to'la eritishimiz uchun kerak bo'lgan issiqlik miqdori deysiz ya'ni ana men hozir formulasini yozaman o'shandan ham yaxshilab tushunib olsanlar bo'ladi mana. mana mana shunaqa bo'ladi formulasi ya'ni o'zi erish temperaturasida turgan erish temperaturasida turgan bir birlik moddani yoki bir kilogramm bo'lishi mumkin bir birlik deganda bir kilogramm bir gramm yoki o'n gramm o'n gramm bo'lib ketdi bir gramm xullas bir birlik moddani to'la eritish uchun kerak bo'lgan issiqli miqdori bir kilogramm moddani desanglar juda yam haqiqatga yaqin bo'ladi chunki hamisha bir kilogram modda bilan ishlaymizdab chol taqsim kilogramku demak albatta erish haroratda turgan bo'lishi kerak u masalan muz -20 gradusda turgan bo'lsa erish haroratda turgan bo'ladimi yo'q nechchi gradusda eriydi muz hamma biladi buni 0 gradusda eriydi demak o'sha 0 gradusdan boshlab nima bo'ladi u erish haroratda turgan bo'ladi ana undan keyin ustiga yana qanchadir energiya bersak keyin u suvga aylanadi ha mana hozir ko'rsataman quni topaylik qu teng m ko'paygan lambda. keyin yozib qo'yinglar solishtirma xullas e, erish issiqligi mayli solishtirma erish issiqligi yozinglar solishtirma erish issiqligi solishtirma qotish issiqligiga teng bo'ladi mana demak lyamda erish issiqligi lyamda qotish issiqligiga teng bo'lar ekan bir xil bo'lar ekan u hech qanaqa tafovut yo'q ekan qoyilmisiz zo'r muammo kamaydi degani teng bo'ldi degani demak erish issiqligi desa ham qotish issiqligi desa ham lyamda deb ketaverar ekanmiz endi yana bitta fakt yozib qo'ying erish temperaturasi qotish temperaturasiga teng deb qo'ying de, Mana buni bilishlaringiz kerakda chunki mana suv su, nechta gradusda muzlaydi ya'ni qotadi mana suv suv 0 gradusda nima qiladi 0 gradusdan boshlab keyin qotishni boshlaydi demak bu qotish temperaturasi suv uchun to'g'rimi endi muz nechi gradusdan boshlab erishni boshlaydi ana erish temperaturasi qotish temperaturasi bilan qanday ekan barabar bo'lyapti tushunarlimi demak suv 0 gradusdan boshlab Sov, ya'ni muzlashni boshlaydi uyog'iga qandaydir yana o'zidan energiya chiqarib yuborgandan keyin albatta hozir gaplashamiz keyin mana masalan muzimiz 0 gradusdan boshlab nima qilishni e, boshlaydi qandaydir ozroq energiya berib tursak erishni boshlaydi demak erish temperaturasi bilan qotish temperaturasi teng deb qo'yingyan boya men ochirib tashlaganimni o'chirib tashlamang siz yozib qo'ying t erish temperaturasi bilan t qotish temperaturasi bir biriga teng deb qo'ying masalan boshqa narsalar yuz gradusda erishi mumkin Metal jismlar yoki besh yuz gradusda erishi mumkin demak u 500 yuz gradusga qaytib tushgandan keyin qotishni ham boshlashi mumkin ekandemak erish va qotish temperaturasi bir xil bo'ladi aniyatmi bo'ldi demak endi kelinglar e, bitta muammo qo'yaman oldimga keyin o'sha muammoga yechim berishga harakat qilaman ikkinchi mana bunga mana demak e, kelinglar bir ozgina gaplashib olaylik bu ikkinchiga o'tishdan oldin mana masalan muz turibdi muz turibdi nol e, gradus haroratda turibdi bunga hech qanday energiya bermasak u nol gradusda turaveradi maza qilib maza qilib turaveradi tushunarlimi muzligicha turaveradi endi bunga nol gradusda turibsan hey muz sanga kel man man ozgina energiya beraman mana bunaqa deb turamizda lyamda m energiya beray senga deymiz lyamda m energiya beray senga deb bersak keyin u nimaga aylanadi keyin bu aylanadi nol gradusli g'irt nol gradusli suvga aylanadi de. tushunarlimi demak muz nol gradusga yetdi bo'ldi tamom o'zidan uz o'zi erib ketadi emas uni ustiga landam energiya bersak undan keyin u hali nol gradusli suvga aylanadi u hali hali endi nol gradusli suv bo'ladi keyin tushunarlimi endi qarang yana bitta paradoks qilaman hozir endi mana bu nol gradusli suvni oldiga kelaman og'ayni deyman sanda ishim bor deyman ha deydi qarz berib tur deymiz qanaqa qarz eydi o'zi nol gradusli muz bo'lsam nol bo'lyapman deydi lyamdam energiyangni berib tur deymiz da tortib olamiz bermasa tortib olamiz lyamda emni quteng lyamda mni tortib olsam mana bundan bunga mana lyamdam energiya berdim to'g'rimi lyamdam energiya beruvdim nima bo'ldi nol gradusli suvga aylanuvdi endi nol gradusli suvdan lyamda mni buyoqqa ber deb tortib olsak nima bo'ladi u yaramas nol gradusli muzga aylanib qoladi g'irt nol gradusli tushunarlimi demak muz suvga aylanayotganda mana muz suvga aylanayotganda ya'ni eriyotganda temperaturasi nima qilmas ekan o'zgarmas ekan to erib bo'lgunicha yani, erib bo'lganda erib bo'lgunicha o'zgarmaydi temperaturasi tushunarlimi yoki muz e, suv nol gradusli suv mana nol gradusli muz bo'lsa eriguncha nol gradusliligicha qoladi va temperaturasi o'zgarmaydi endi nol gradusli suv undan lyam buyoqqa bu yerni tortib oldik tortib olganimizdan keyin nima bo'ldi u nol gradusli muzga aylandi demak mana burchak qilib chizganim suv holat muz holati yoki qattiq holati deylik qattiq holati suyuq holati yana qattiq holati bo'lyapti demak shunday xulosa qilsak bo'lar bo'larekan boya erish temperaturasi qotish temperaturasiga teng ediku endi de demak to eriguncha nimadir nima bo'lsa ham erib bo'lgunicha temperaturasi nima qilmas ekan o'zgarmas ekan albatta kristal jismlari amorf jismlarda unaqa bo'lmaydi amorf jismlar yozib qo'yinglar amorf jism amorf jismlar aniq erish temperaturasiga ega bo'lmagan jismlar tushunarlimi u xohlasang bir bersang o'n gradusda ham erib ketib qoladi ayrim payti ayrim payti ming gradus bersang ham erimay turaveradi bitta amorf jismni o'zi g'alatida o'zini g'alati tutgani uchun amorf deymiz u kerak emas san manga u ket deymizda ana demak kristal jism esa amorf jismdan farqi aniq erish haroratiga ega bo'ladi ke deydi mani yuz gradusga yetkazib qo'y man erimayman aytadi shunaqa deydi yoki besh yuz gradusga ko'tarib qo'y deydi Ma eri man eriyman deydi aniq deydida u aniq man eriyman besh de yuzda deydi hamisha besh de yuzda qotaman keyin deydi mana shunaqa ya'ni aniq bo'ladida uni erish temperaturasi bilan qotish temperaturalari aniq точchный bo'ladi demak amorf jismda unaqa emas kel deydio'n berib ko'r deydi erime keyin o'nni bersangiz yoqsa eriydida u yo'q deydi to'xta deydi yoqmadi deydi yana o'nni berdeydi <laughs> shunaqada g'alati shuning uchun amorf jism aniq erish temperaturasiga ega bo'lmagan jismlar tushunarlimi bo'ldi ana demak metal metal ham metal metallar masalan kristal jismku ulari ham masalan masalan ming gradusda eriydiganlari bor besh yuz gradusda to'rt yuz gradusda eriydiganlar bor metallarni turlari ko'pku alyuminiy polat cho'yan mis mis ketaveradi to'g'rimi o'shalar endi masalan bittasi 300 gradusda eriyapti 300 gradusga ke olib keldik erishni boshladi va to'liq eri bo'lgunicha uni temperaturasi o'zgarmaydi shuni bilib qo'yinglar Men aytdim to'plamda shunaqa savollar bor qaranglar demak ana bu protsess ham tushunarli ha? demak qachon erirkan qaynash yoki erish haroratda tursa va u erish haroratda turganga biza lambda m energiya bersak keyin u o'sha haroratdagi suyuqlikka aylanadi ya'ni suyuq suyuladida eriydi xullas endi bu o'zi o'sha uh, nima deydi qotish haroratda turuvdi qotish haroratda turuvdi undan nimani oldik lyamdam energiyani olib qo'ydik yana nima qildi xuddi shu haroratli qattiq jismga aylanib qoldi tushunarlimi man sizlarga suv bilan muz uh, misolida tushuntirib berdim boshqa metall petallarda ham shunaqa bo'laveradi tushunarlimi xuddi shunaqai endi qaranglar boyagi buni chizib olinglar o'zlaringizga kerak bo'ladi bu endi qaranglar bitta g'alati ish qilamiz endi yozinglar o'zlaringiz man yozmayman yoqmayapti yozish demak erish haroratida turmagan turmagan jismlarni to'la eritish to'la eritish uchun kerak bo'ladigan energiya deb qo'ying demak erish haroratida turmagan jismlarni to'la hammasini to'liq eritib yuborish uchun eritish uchun kerak bo'ladigan energiya ekan demak erish haroratda turgani yo'q undan pastroqda turibdi masalan muz nechi gradusda muzlaydi dedik mayli mana muz nol gradusda nima qiladi muzlaydi lekin u hali 0 gradusda emas Bu buoloda turibdi -20 gradusda misol uchun de endi undan ham turgan bo'lsa ham farqi yo'q -100 gradusda turmaydi endi nima qilamiz endi buni to'liq eritishim uchun qancha energiya kerak bo'ladi menga? o'shani hisoblashim kerak qaranglar mana Q teng deyman lambda m desam o'lib qolaman точны chunki bu energiya yetmaydi Men qarzga botib ketaman manga mana shunaqa energiya bersang mana shu muzni muzlatib beraman e, muzni eritib beraman desam aniq qarzga botib ketaman точно chunki bu energiya yetmaydi chunki bu energiya nima dedim mana nima dedim buni erish harorati turganda unga man lyamda energiya bersam keyin u nima qiladi erib ketadi dedim endi bu bechora erish haroratda turgani yo'q bu to'g'rimi minus bu yoqda yotibdi demak bu yaramas ekan bu bo'lmaydi yetmas ekan bu, bu. unaqa qilib ish bitirib bo'lmaydi demak oldin buni nima qilishim kerak nol gradusgacha olib kelishim kerak nol gradusgacha olib kelishim kerak o'tgan darsda nima mavzu o'tadik o'sha mavzuda a temperaturasini ko'tarish uchun qandaydir energiya beramiz degandik a solishtirma issiqlik sig'i bilan bog'liq o'sha mavzudan parcha ketadi endi o'shandan foydalanamiz foydalanmasak nima nimagake demak cm delta t energiya bersam mana delta t energiya beraman ya'ni bu t qandaydir haroratda turibdi t nol bu t erish haroratda turibdi delta tni o'rniga nima qo'yaman t erishdan t nolni ayirib tashlaymanda erish haroratdan buni ayirib tashlayman i ana erish haroratiga yetib keldik cm m delta tni berdim erish haroratiga ke yetib keldi bo'ldi mazza unga erish haroratiga ke yetib keldi endi nima qilishim kerak endi mana buni ham berishim kerak ana undan keyin u erib suvga aylanadi tushunarlimi demak uni ustiga yana qo'shimcha m lyamda yoki lyamda m m lyamda farqi yo'q demak erish haroratida turmagan jismlarni nima qilish kerak ekan to'la eritish uchun kerak bo'ladigan energiya ekan bu mana erish haroratida turgani yo'q demak Q teng to'laligicha yozib qo'yaman s m delta tni o'rniga t erishdan -or t nolni ayirib tashlayman chunki bu mana t 0 boshlang'ich harorati t erish erish haroratida endi Plus m lambda. ana mana deydi-ku. mana shuni yozib qo'yinglar demak erish haroratda turmagan bo'lsa bunday energiya berish kerak ekan bo'ldi tamom bo'ldi mavzu xudo xohlasa keyingi mavzuga o'tamizku ha man hammasini ochib tashladim <cuk> bo'ldi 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 ekan demak keyingi mavzuga o'tamizku keyingi mavzuni ham um, o'tganimizda o'n yettinchi mavzu hozir o'n oltinchi o'n oltinchi o'n yettiga o'tganimda o'n beshni o'n oltini va o'n yettini uchalasini bog'lab beraman o'n yettini ham o'tib beraman keyin uchalasini bog'lashimiz kerak uchalasi bir biriga juda judayam bog'liq mavzu tushunarlimi tayyor turinglar ana qiziqarli bo'ladi o'n yettinchi mavzu nasib qilsa demak ana man vazifamni bajarib bo'ldim boshqa hech qanday ma'lumot kerak emas sizlarga salomat bo'ling